Men sochman, bilasanmi, ahvolim juda ham og'ir. Sinib to'kilib ado bo'lyapman. Menga yordam juda ham zarur. Zaiflashib qoldim. Men qalampirmunchoq, men seni ildizlaringni baquvvat qilaman. Uxlab yotgan sochlarni tez rivojlantirib beraman. Men esa braziliyalik kofe. Menda sochlar uchun juda ko'p foydali antioksidantlar bor. Seni tezda sog'lom qilib beraman. Men mumiyo, ildizlarni juda mustahkamlayman. Sochlarni to'kilib ketishini to'xtatib qolaman. A men esa dolchinman. Sochlar meni juda ham yaxshi ko'rishadi. Sababi nimjon sochlarni qalin va jilokor qilib beraman. O'smaman, tabiiy ranglaringni tiklab beraman. Sochlaringni yorqin va jilokor qilib beraman. Hoy, men o'sha mashhur rozmarinman. Men sochlarga shunaqangi tez o'stiramanki, mayda sochlarni ham zudlik bilan rivojlantirib yuboraman. Biz barchamiz birlashib shunday sprey holatiga kelganmiz. Senga tezda yordam beramiz. Tabiiy mahsulotlardan tayyorlangan spreyimizdan qanday foydalanishni istasangiz, kommentariylarga sprey so'zini yozib qoldiring. Salomat bo'ling.